Tigniskiyni ko'rsatishmoqda. Vengriyalik vaholanki bizdagi ro'yxat bo'yicha Gloria Galli chiqish kerak edi. O'tgan yilgi musobaqalarda ham ishtirok etgan. Endi o'zi Toshkent O'zbekiston o'zini natijalari va musobaqalarni o'tkazish tashkilotchiligi bilan ancha o'zini mavqega ega bo'lgani uchun shu har yili o'tkaziladigan 4 ta jahon kubogi musobaqalaridan bittasi albatta Toshkent shahrida bo'lib o'tadi. Xususan bilasizmi, mana shu 2026 va 2027-yilgi jahon kubogi musobaqalarida olgan ballaringiz reytingingizga qo'shiladi va ana shu ballar sizga Olimpiada o'yinlarida ishtirok etish huquqini beruvchi yo'llanmaga asosiy bir sababchilardan biri bo'ladi. Shuning uchun mana shu jahon kubogi musobaqalarida iloji boricha yuqori ballar olib o'sha yo'llanmaga bo'lgan da'vogarligini ancha mustahkamlab olish kerak. Vengriyalik sportchi 26 yoshlik sportchi bu guruhda ikkita, bittasi Andrea Verdes ruminiyalik va hozir siz ko'rayotgan vengriyalik Tigniskiy Fani.